Bir yili Germaniyaga ishga borib qoldi. Urush paytiga. Voy. Shikatuga qilamiz. Shunchalik katta urush ketyapti. O'q o'tib ketadi yonimizdan, Kalashnikdan. Oyoq tagiga bomba portlab ketadi. Shunchalik yomon qo'rqinchli urushlar bo'lyapti, biz ishlayotimiz. Qani o'qitirib qo'yinglar keyin. Keyin katta bir loy yasadiku, ichiga yoshindik. Usta bu, qanisiz? Mani pulimni bering. Qaysi pul haqida gap ketyapti, Azamat? Eshak semirsa egasini tepa ekan, dada. Usta bu, bir yildan beri sizga ishlayveribman, bepul. Ishlagan pullarimni bering. Pulingni qanday so'rashni bilmaysan-da, Azamat. Aytgin menga, usta bu, har kun siz bilan sahar ishga borganman, mani peshona terimni bering degin. Xo'p, usta bu, har kun sahar siz bilan turib, ishga borib, kunduzi issiqlarga ishlab topgan peshona terimni bering. Yo'q. Oxirgi ishlagan joyimizga ham Xolmurod tug'ilgan kun deb hamma pulni o'zingiz oldingiz. Men ham odam. Dada, men tug'ilgan kunim qachon bo'ldi? Ishlagan pulimni bering, usta bu. Azamatjon, gapni eshitdisan. Havluqqandan shoshgan yomon-da. Qozog'istonga ish chiqqan. Bir oy ishlaydik, ishlagan pulim sanga. Aniqmi, usta bu? Men seni biror marta allaganman, Azamat. Qarang-da, ertaga sahar 9 ga kelaman. Tamom.